Alo, meni eshityapsizmi? Bilasizmi, menga Oydin kerak edi. Men Oydin emasman. Kimsiz unda? Sizga nima farqi bor? Har holda Oydin emasman. Hech bo'lmasa ismingizni ayting. Bunga hojat yo'q. Xayr. Ha, meni ismim Akmal. Kimligingiz bilan ishim yo'q. Xo'p, xayr. Yo'q, iltimos qilaman. Meni eshiting. Nilufar. Ismimni qayerdan bilasiz? Ismingiz Nilufarmi? Qarang-a, ismingiz juda ham chiroyli. Axir sizga Oydin kerak-ku. Ilgariroq bilganimda sizni izlagan bo'lardim. Kimsiz o'zi? Sizga nima kerak? Akmalman. Nilufarginam. Meni bunday chaqirmang. Ovozingiz juda ham go'zal. Men seni izlab topdim, Nilufarginam. Sensiramang. Siz meni topganingiz yo'q. Adashib tushdingiz. Qaytib bu raqamga qo'ng'iroq qilmang. Nilufar, men sizni ranjitib qo'ydimmi? Siz bu raqamni qayerdan oldingiz? Nima bo'lsa bo'lar deb taxminan terdim raqamingizni. Kim bilandir gaplashgim keldi. Menga xabar yozishni bas qiling. Iltimos, bunday demang. So'z beraman. Sizni ranjitmayman. Nilufar, turmushga chiqqanmisiz? Yo'q. Meni ham sevgan qizim yo'q. Nilufar, bilasizmi, sizni bir ko'rishdayoq sevib qolgan bo'lardim. Qayerdan bilasiz? Meni ko'rmagansiz-ku. Bilaman. Sizni xayolan bo'lsa-da ko'rib turibman. Ko'zlaringiz moviy osmondek musaffo. Qoshlaringiz qaldirg'och qanotidek. Kipriklaringiz gul yaprog'idek. Sochlaringiz tundek qora. Oyoqlaringiz judayam nafis. Bas. Oyoqlarim haqida gapirmang. Bas qiling. Nega axir? Men siz ta'riflagandek emasman. Bas qiling. Maylimi, sizga yana bir bor qo'ng'iroq qilsam? Bir marta yo'q demang, Nilufar. Afet, ko'zim ko'zingga qo'nib, xushlaringni bezovta etsa, nigohlarim bilib bildirmay, tushlaringni bezovta etsa, kechir bo'lsam xayollaringni, o'g'irlasa o'g'ri so'zlarim, qoyima qo'y oyoqlaringni, tortaversa mening izlarim. Allaqachon singib bo'lganman, butun boru bo'laginggacha. Sen qochmoqchi bo'layotgan yo'q, yuragimdan yuraginggacha. Nilufar, nimaga jimsan? Bilaman qo'ng'iroq qilishimni sabrsizlik bilan kutding. Gapirsangchi. Meni eshityapsanmi? Nilufar. Eshityapman. Nilufar. Xayolan bo'lsa ham ko'zlarimga diqqat bilan qara. Qaradim. Nimani ko'ryapsan? O'z aksimni. Nilufarginam, seni sog'indim. Meni hali biror marta ham ko'rmagansiz, Akmal aka. Seni 1000 yildan buyon taniydigandekman. Seni doim sog'inaman. Seni judayam yaxshi ko'raman. Meni rostdan ham yaxshi ko'rasizmi? Ishon menga, Nilufarginam. Seni sevaman. Ishon. Akmal aka, meni yaxshilab eshiting. Agar bir kuni uchrashsak, sizning Nilufaringiz nogironlar aravachasida o'tirgan bo'ladi. Kechiring meni. Menga endi qo'ng'iroq qilmang. Nilufarginam, meni ham oyoqlarim yo'q. Nilufarginam, bu Tangrining sinovi. Men seni izlab topaman. Biz albatta uchrashamiz. To'qnash kelsang g'ururing bilan, tovoningni kuydirmasin cho'g'. Sen shunchaki xotirlayapsan, qo'rqma meni o'ylaganing. Yo'q. Kechir, afv et, ma'zur tut agar. Eplay olsang sevgini o'ldir. Ilojini topolmasang gar. Balki qochish eng to'g'ri yo'ldir. Allaqachon singib bo'lganman, butun boru bo'laginggacha. Sen qochmoqchi bo'layotgan yo'q, yuragimdan yuraginggacha. Nilufar! Nilufar! Nilufarginam. Men keldim. Keting. Sizni ko'rishni istamayman. Endi istasang ham, istamasang ham ketmayman. Nega meni haqoratlaysiz? Nega xo'rlaysiz? Nega bunday deysan? Qachon seni ranjitdim? Axir siz sog'lom oyoqlaringiz. Nilufarginam, menga bir marta qara. Afv et, ko'zim ko'zingga qo'nib, hushlaringni bezovta etsin. Nigohlarim bilib bildirmay, tushlaringni bezovta etsin. Kechir bo'lsam xayollaringni, o'g'irlasa o'g'ri so'zlarim, qoyima qo'y oyoqlaringni, tortaversa mening izlarim. Allaqachon singib bo'lganman, butun boru bo'laginggacha. Sen qochmoqchi bo'layotgan yo'q, yuragimdan yuraginggacha.